Jeki, hayotingizdan mamnunmisiz? Bilasizmi, qachondir shunaqa aqlli gap eshitgandim. Sani murakkab ishing. Har bir ishsizni orzusi. Sani quloqsiz bo'ling. Har bir farzandsizni orzusi. Sani kichkina uying. Har bir uysizni orzusi. Sani oz daromading. Har bir qarzdorni orzusi. Sani yaxshimas deb hisoblagan sog'lig'ing. Har bir bedavo dardga yo'liqqan bemorni orzusi. Yaratgan Egam sani gunohlaringni boshqalardan yashirishi. Hammani oldida sharmanda bo'lgan har bir gunohkorni orzusi. Sani yuragingdagi bor tinchliging, uyqu halovating, bor noz-ne'mating. Har bir vatanida urush bo'layotgan insonni orzusi. O'zingda bor hamma narsani qadriga yetishing kerak. Axir hech kim ertaga nima bo'lishini bilmaydi-ku.